Ibrat tillar oromgohi. U har yili yurtimizning barcha hududidan iqtidorli yoshlarni o'z bag'riga oladi. Shuningdek, yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan oromgohda malakali mutaxassislar ko'magida ehtiyoji yuqori bo'lgan sohalarga doir seminar treninglar o'tkazib kelinadi. Bizani boshqa oromgohlardan farqimizi hamma darsda ingliz tilida bo'ladi va ularga ruxsat berilmaydi, bu yerda umuman o'zbekcha gapirilmaydi. Ustozlarga ham murojaat qilayotganda, boshqa joylarga ham murojaat qilayotganda hammasi ingliz tilida bo'ladi. Masalan, spelling bee, debate club, conversation club da hammasi bolalarimiz uchun bo'ladi. Endi biz bolalarni nima uchun tayyorlaymiz? Mana yaqinda 30-iyun yoshlar forumida biz taqdimot qilib berdik. Bizani ibrat tillar oromgohida faqat bolalar o'yin kulgi uchun kelmaydi. Bizda bo'lib ham o'quvchilar trener bo'lib chiqadi va natijada o'zini kelgan hududlariga borib, har xil viloyatlar kesimiga borib, ular o'rgangan narsasini, bizdan o'rgangan narsasini u yerga borib, hududlarga, har xil chekka, aynan chekka-chekka qishloqlarga borib o'rgatadi. Misol uchun ingliz tili. Mana yaqinda bitta talabamizni borib, yaqinda mana bitta forum boshladim dedi, kichkinagina, ya'ni kichkina marafon boshladim dedi. Unda qariyb 100 ga yaqin bolani qamrab oldi va ingliz tilini qiziqishni o'rganmoqchi bo'lganlarga, yaqinda boshlamoqchi bo'lgan bolalarga yoki xalqaro universitetga kirmoqchi bo'lgan bolalarga bepul konsultatsiya hamda dars o'tib kelyapti. Bundan tashqari hozir mana 5-chi mavsumgacha qancha bola topshirdingiz? 1.5 mingga yaqin bola topshirdi. Tasavvur qiling, har bitta bolamiz 1.5 mingdan, har bitta treynerimiz 100 ta bola o'qitganda ham juda katta miqdorda bo'ladi. Bizani maqsadimiz nafaqat ingliz tilidan, balki boshqa sohalarga bolalarni yo'naltirish. Bizda chekka hududlarda koordinatorlarimiz bor, har bir hududlarda. Misol uchun mana yaqinda 3-chi mavsumni tugatganimizdan keyin mana Samarqandga borib, bizani aynan ibrat tillar oromgohini bitirgan bolalarni mana biz o'tkazdik. Va bizda shunchaki ko'ngillilik, bu hech kim majburlanmaydi, ko'ngillilik bormi deganimizda qariyb 99% qo'l ko'tardi, men tayyorman bu narsaga. Eng zo'r ekspertlar darslari, eng zo'r ovqatlar, eng zo'r sport musobaqalari hammasi ibrat tillar oromgoh. Bepul o'rgangandan keyin borib, ko'ngillilik bo'ldi, hammasi bepul o'rgatishga rozi. Endi biz qanaqa rag'batlantiramiz bolalarimizni? Bolalar bu yerdan o'rgatgan narsasi maktabda 9 yil, ya'ni maktabda 9 yil bitirgandan keyin yaqin bo'larkan do'stlardan ko'ra ko'proq do'stlar orttiryapti. Ulardan ko'ra yaqinroq do'stlar orttiryapti. Shunga ham rag'batini, networkingni o'zi kuchayibdi. Borgandan keyin rag'batini o'zi har xil sertifikatlar beriladi va bolalarda har xil proyektlar bor, har xil loyihalar bor. O'sha loyihalarni qilishida yoshlar ishlari agentligi ularda ham moliyaviy taraflama, ham boshqa taraflama yordam berib kelyapti. Mana mashhur o'zini o'rnida haqiqiy rag'bat bo'ladi deb o'ylaymiz. Oromgohga kelish shartlari qanday deysizmi? Buning uchun 2 bosqichli saralash imtihonlaridan o'tgan 16 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan ingliz tilidan kamida B1 darajaga ega yigit-qizlar kelishi mumkin. Bu yerda ular xorijiy tillari bo'yicha ko'nikmalarini yanada oshirib borishlari ham mumkin. Bo'tga jon deb kelaman har doim, nega? Sababi bu millatlar talabalari ichida shunaqa eng zo'r savollar beradiki, bu Amerikaga javob bermasi iloji yo'q. Nega? Chunki ularni o'sha ingliz tiliga bo'lgan intilishi, o'sha ingliz tili, matematika, keyin kelajakda kim bo'lishi bo'lgan savollari va ularga yo'l ko'rsatishimiz bu tanlanganlar orasida eshitilib, keyin ular o'zini maktabiga, o'zini universitetiga borib, shu ma'lumotlarni tarqatishadi. Va bu loyihani qadrlayman va kelajakda bunaqa loyihalarni ko'p-ko'p bo'lishini juda ham xohlayman. Sababi har doim haqiqatda shunaqa O'zbekistondagi yoshlarimiz bor, O'zbekistondagi millat umidchilarimiz bordir. Havas qilamiz, chunki berilayotgan savollar shunaqangi zo'r savollarki, uni oddiy tanlamagan bolalardan eshitish qiyin. Lekin bular tanlangan bolalar borib o'sha universitetida, borib maktabida shu ma'lumotlarni oldim. Ibrat kengga qatnashdim. Sizlar ham keyingi safar qatnashinglar. Harakat qilinglar ingliz tilidan yuqori ball olishga. Harakat qilinglar ibrat kengda o'sha aqllilar atrofida bo'lishga va u mana shu bir haftalik vaqt davomida ular shunaqangi bir-biridan ma'lumotlar olyaptiki, bular shu bir haftalik ma'lumot xuddi bir yillik ma'lumot olgandan afzalroq deb bilaman. O'shaning uchun bizani ko'rayotgan yoshlarimizga ham, ota-onalarga ham o'sha ibrat kemplar qatnashishiga, o'sha yoshlar agentligini 100 ta g'oya degan yana loyihaligi bor, ularni ham qadrlayman. Bu loyihalar albatta kelajagimiz yoshlarimizni o'z
O'zbekistonni rivoji uchun hissa qo'shligida, o'zligini, oilaligini rivoji uchun hissa qo'shdi, ish topishlari uchun imkoniyatlar yaratishiga asosiy fundament bo'ladi degan umiddaman. Dasturga qabul qilingan ishtirokchilar xalqaro darajaga ega bo'lgan ekspertlar ishtirokida treninglarda qatnashish, tajribali tadbirkorlar bilan uchrashuvlarda ishtirok etish, til o'rganish uchun seminar mashg'ulotlariga qatnashish, team building va networking ko'nikmalarini rivojlantirish, shuningdek sport mashg'ulotlarida va qo'shimcha musobaqalarda qatnashish kabi imkoniyatlarga ega bo'ladilar. Ibratlar olamgohiga shu paytgacha o'tgan yilgi bilan hisoblaydigan bo'lsak 27 mingdan ortiq ishtirokchilar ariza topshirishgan. Umumiy ishtirokchilarning sonini hisoblaydigan bo'lsak, o'tgan yil 900 ta ishtirokchi qatnashgan bo'lsa, 3 mavsumda bu yil 5 mavsumda umumiy hisobda 1250 ta ishtirokchi qatnashyapti va bu ishtirokchilarni saralash jarayoni albatta juda o'zining talablari bor va bu talablar asosan til bilish darajasidan tashqari, ya'ni uni tanqidiy fikrlashi, uni dunyo qarashi, uning keyinchalik olimgohdan keyin boshqa yoshlarga nima bera olishi shunga qarab saralab olindi. Ko'pchilik bizni ishtirokchilarimiz IELTS'dan yuqori ball olganlar, qolaversa ulardan tashqari dunyoning nufuzli universitetlariga o'qishga qabul qilin bo'lganlar, Eliot Umidov fondini g'oliblari. Shunday ishtirokchilar mana bu yerda kelib ham o'z tengdoshlariga ham olimgohdan so'ng o'zini hududlarida boshqalarga ham o'z bilimlarini ulashyapti. Bu yerda mana turli xil mehmon spikerlarimiz kelmoqda. Bundan tashqari ibrat quiz, intellektual o'yinni o'tkazdik o'zimiz tayyorlab. Koordinatorlarimiz ham juda kuchli, shu Eliot Umidov fondidan yutgan bo'ldilar. Ibrat tillar oromgohida 3-chi marta qatnashdim. Birinchi marta tajriba olish uchun kelganman. Ibrat tillar oromgohini atmosferasi, bu yerga keladigan ishtirokchilar, jamoadoshlarimizdan va ulardan ko'p narsa o'rgana olishligim sababli mana shu yoqda turibman. Ibrat tillar oromgohini eng yoqadigan tarafi bu net working, ya'ni ko'pgina insonlar bilan, yaxshi odamlar bilan, kuchli, bilimli bolalar bilan tanishish imkoniyatini yaratib beradi. Amerikadagi bir oylik o'qishimizda bizga loyihalarni qanaqa boshqarishni o'rgatgan, xuddi mana shuni hamma g'oyalarni olib kelib bolalarga o'rgatganimda bolalar yangi narsalarni ko'proq o'rgandi va aynan mana shu orqali hozir o'zlarini loyihalarini ibrat tillar oromgohidan ketgandan keyin ham viloyatlarda borib loyihalarni qilishyapti, bolalarga o'rgatishyapti har xil tillarni qanaqa qilib grantlarga topshirish mumkinligi haqida gapirib berishyapti. Ibrat tillar oromgohini tashkilotchilari har doim har bitta viloyatga borib ishtirokchilar bilan ko'rishadi, muammolarini, fikrlarini o'rganadi. Ularni qanaqadir idealar bo'lsa qo'llab-quvvatlaymiz. Bir so'z bilan aytganda, ibrat tillar oromgohi yurtimizning turli joylarida istiqomat qiluvchi xorijiy tillar bo'yicha bilimdon yoshlarni bir davraga jamladi. Ishtirokchilar orasida chekka hududlardan ham ilmli yoshlar qatnashmoqda. Ularning ichidan dunyoning nufuzli universitetlarida tahsil olib qaytgan yoshlar endigina maktabni tugatgan o'quvchilarga qimmatli ma'lumotlar berishadi. O'zlari yaratgan loyihalarni yig'ilganlarga tanishtirib o'tadilar. Asosiy maqsadimiz yoshlarni ularni rol modellari bilan bog'lash. Yoshlar xursand, energiyaga boy, kech bo'lishiga qaramasdan hammasi ko'zi oroqga to'lgan, kelajakka juda ham katta ishonch bilan o'tirishibdi. Bu yer biz kutgandan ham juda ham a'lo. Bu yerda juda ham ko'p opportunity, ya'ni qulayliklar mavjud hamma uchun va bugun men o'zim kutmagandim buni. So'z bilan ifodalash haqiqatdan qiyin. IELTS'ga, IDP IELTS uchun tekin imtihonga qabul qilindim. Ibrant Kemp'ni bitta so'z bilan ifodalash qiyin, chunki bu Ibrant Kemp bizga bir butun oilani tashkil qildi. Misol uchun biz hozirgi kunda butun O'zbekiston viloyatdan do'stlarga, sheriklarga egamiz. Misol uchun, agar men Qoraqalpog'istonga tashrif buyurishni xohlasam, u yerda juda ham ko'plab do'stlarim bor. Agar Andijonga, Vodiyga borishni xohlasam, u yerda ham bir nechta do'stlarni topish juda ham oson. Barcha imkoniyatlar uchun, ayniqsa haqiqiy ingliz atmosferasini bizlarga yaratib berganligi uchun o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Bu yerdan ketgandan keyin albatta IELTS'dan yaxshi ball olishga qaror qilganman, chunki bu men uchun juda ham kutilmagan bo'ldi va bundan keyin o'zimni kelajakdagi qo'ygan maqsadlarim, ya'ni birinchi o'rinda o'zim uchun yaxshi ish topish va o'zimizni davlatimizga hissam qo'shish albatta. Eslatib o'tamiz, mazkur oromgohga yoshlar yilda bir marta qatnashish imkoniga ega bo'ladilar. Mavsum qatnashchilari ingliz tili bo'yicha malakalarini oshirish bilan birga jamoa bo'lib ishlash qobiliyatlarini rivojlantirishadi. O'rgangan bilim va tajribalarini esa mahalla yetakchilari bilan o'z hududlaridagi tengdoshlariga yetkazadilar.